Hammaga assalomu alaykum. Husanboy.uz kanali ashaddiy muxlislari e'tiborlangan bugun biz 2026-yil 11-yanvar hafta kuniga yakshanba biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida, ya'niki Chorvahiyon bozoriga kelganmiz. Sizlarga narxlarni batafsil yorib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda qanchalik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Qani bo'lmasa bismillahirrohmanirrohim degan holatda o'z ishimizni boshladik. Like tugmachasini bosib, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'yasizlar. Shunda biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Qani bo'lmasa bismillahirrohmanirrohim degan holatda o'z ishimizni boshladik, akalar. Qani bo'lmasa sekin o'z ishimizni boshlaymiz. Boshlashdan birinchi tarozidan boshlaymiz, aka. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Akalar, xullas bu mol bozorda tarozi постоянно bo'ladi. Endi shu uylarga borib, Uchko'prik, Yangiqo'rg'on, bu o'sha Buvayda shahar territoriyasi bo'yicha tortib berish uchun tarozi xizmati uchun nomer qoldiramiz. Aka, примерно misol shu Yangiqo'rg'on territoriyasida bo'lsa, Uchko'prik, Puchug'oy atrofida bo'lsa, necha pulga tortib berasiz? Endi bittaga bittaga nimaroq bo'ladi chamanda? Sal. Endi baribir borasiz-da. Ha, boramiz. Ikkita, uchta, 10 ta bo'lsa ham borasiz. O'sha hisobiga misol kelishtirib, misol mol soni ko'paygan sari Ha, arzonlashib boradi. arzonlashib boraveradi, aka. Gap yo'q. Aloqa uchun telefon nomerimiz 94lik 94lik 491 491 33 43. 33 43 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Ularga borib o'zlari chiroyli tortib beradi. Rahmat aka, bozoringizga bersin. Hop. Aka qancha qildi bu qoni? 15 million so'mga bermayapti akalar. Jaydari buqa bo'yi 1.15. 15 million so'mga berishmayapti. Yaxshi, zo'r. Assalomu alaykum. Neysiz? Aka, yaxshimisiz? Hop. Aka, bu shved qancha qildi? 18 ha, 18 million 200 ha? 18 million 200 ming so'm qildi akalar. Bo'yi 1.20. 18 million 200 ming so'm bermayapti. Yaxshi, zo'r. Buni nech pul deyapsiz aka? 19 kami bor. Bozor qancha qildi? 17 million 700 ming so'm qildi akalar. 17 million 700 ming so'm qildi, 19 million so'm narx ketyapti. To'qol bu qo'yganda. Yaxshi, zo'r. Shu buqa 35 million so'm bo'pti shu yer. 35 million so'mga sotib. 30? Hozir 35 dedi-da, 30 ga ishonaymi, 35 ga ishonaymi? Bittasi 30 deyapti, bittasi 35. Voy, ketdi mana buqa. Hop, bu qanchadan ekan bular? Ha, nechi? 17,5 kam. 17,5 kami bor. Bo'yi 1.10. Bunisi 1.10 plus. 8,5dan kami bor. Ikkalasi 18 million 500 ming so'mdan kam bor, ha? Yaxshi, ishqibozga nomer qoldiring. 91lik 91lik 138 138 37 90. 37 90 aloqaga chiqaverasizlar aka. Hop, endi sekin yoshroq variantlarni ham ko'rsatib boraveramiz. Laykni bosamiz. Nimaga? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Qanchadan ekan bular? Mana ham 13 mi? Ha, bu ikkovi. Ha, bu ikkalasi 15 million so'mdan kam bor. Bu ikkalasi 13 million so'mdan kam bor. Bular-chi? Bular 12,5 dan kam bor. Yaxshi, bozor qaysisini qancha qildi aka? Ha, 12,5 dan ozgina kamroq so'rayapti. Ularni-chi? 14 dan so'rayapti ekan. Ishqibozga nomer qoldiray. 93lik 976 77 25. Aloqaga chiqaverasizlar akalar arzon joyidan. Yoshroq variantlardan 1.5 bo'ylari. 1.5, buni 1.5 plus aka. Hozir sekin so'raymiz. Qizil variantlardan. Lekin hali shved aka, nima sement alagan demaymiz akalar, o'zimizni jaydari bo'lib qoladi. Ikkala bir xil rang qanchadan? Hozir hozir. Qo'lga tegarimi? Ha, qo'lga tegadi. Ikkovi bir joyda olsa 13,5 ham bo'ladi. 13,5dan beraverasiz, qo'lga tegadi. 13,5dan berib yuborishaverar ekan. Ammo vahshiy polvon mollar ekan. O'ta cho'ng. Mana o'zi qancha? O'sini beriladi. 13 ga qo'shib beradi-da. 13 ga qo'shsa berasiz, ha? Mana kichkinanichi? 12 qo'shsa beradi. 12 ga qo'shilsa berar ekan. 14dan beradi. Do'stim, ishqibozga nomer qoldirak. 94lik. 94lik 272 272 01 40. 01 40 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi mutlaqo tegin. Gap yo'q, zo'r narsalar ekan, ha, bozorini bersin. Asoyli telefon qilsa o'ta arzon narxda berib yuborasiz, ha? Ha? Bonus narxda, ha? 1 milliondan tushib yuborasiz, ha? Bo'ldi. Yo'q deydi, adashmam ha Yo'q deydi. dema, hadi. Bosaman deb, faqat baraka beriladi. Telefon qilyapti. Akalar, qanchadan bular? 15 dan kam bor aka. Yashim 14. Bu bo'yi 1.10 dan chiqadimi? 1.10 dan chiqmaydi, 1.5 plus. Bo'yini aka to'g'ri tushunmayman. Ha, 1.5 plusdan. Assalomu alaykum, Hoji Murod, tinchmisiz? Qanchadan 14 dan kam bor dedi? 15 dan deyapman. Bir yerga bo'lsa dastlabki Toshkentga 14 Yo'q. dan keldi. Ana, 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 bir joyga bo'lsa 14 dan ketaveradi, ha? Akalar. Bir joyga bo'lsa 14 million so'mdan ketaveradi ekan akalar. Vahshiy tanaff narsalar. Toshkentgacha dastlabkasi ichida akalar 14 million so'mdan. To'g'ri aytdimi ya arzon aytdim? Yo'q narxda aytdim. Yo'q narx, 14 ga beramiz. Ha, bo'pti, qanchadan ayting? Mana qarang, Husanbek. Ha, 14,5 dan ikkovi. ikkovi 14,5 dan. 13,5 kichinasi. Bunisi 13,5. Ha. Bular 15,5 dan. Bu ikkalasi 15,5 dan. Uchovi. Uchalasi 15,5 dan. Ha? Bu boshqa. Boshqa olingan shekil dehqon. 13 million 300 ming so'm bo'ldi. Ha, 15 million 300 bo'ldi. Mana ular o'ta tanilgan. Ishqibozga nomer qoldiring. 93lik 93lik 047 047 90 47. 90 47. Vodiy bo'ylab dastlabkani qilib berasiz, xudo xohlasa. Dastlabkasini bir hafta garantiyasi. Bu akalar dastlabkasi bilan bir hafta garantiyasi bilan berar ekan. No'xta arqoni ham sizlarga akalar. Joniga hech kim Aloqaga chiqaverasizlar. Laykni bosasiz. Gap yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Joylarimiz ham bor aka. Bu yoqda kichkinalari ham bor. Ne, mana sement olamizda? 17 kam bor. Akalar semental chang'alarni vahshiy taniq narsa ekan. O'zbekistonda tug'ilgan variant ekan, o sirg'asi O'zbekistoni. Shunday shunday. Xo'p, ikkalasi nechi pul? Bular 12 millionni uyga kirib boraveradi, dastlabki beraveramiz. 12 million so'mdan uyga kirib boraveradi, ha? Bo'ylari 1 metr oshiq. 1 metr oshiq. Bu ham 1 metr oshiq. Bu semental nechi pul dedik? 17 million kam. 17 million so'm kami bor. Bunisi Bunisiga 13 million berish. 13 million so'm berishaveradi. Katta belgisi zoti. Ha, belgisi. Nimasi? Belgisi urib qo'yilgan. Belgisiga urib qo'yilgan ko'chatcha bor, ha? Ha, Yevropa urug', ha? Egasi 20 million kam bor deyapti. Ha, egasi 20 million so'm kam bor deyapti. Egasi boshqami? Egasi boshqa. Bosh, Ha, sariq kepkali bola. Ishqibozga bularga nomer qoldirak. 93lik 93lik 047 047 90 47. 90 47 akalar sementalda ishi bor, aloqaga chiqaverasiz. Hozir belgiyskiy paroda qo'yilgan urug'. Voy jonivor. O'ta ajoyib bu. Qalaysiz? Qo'qon o'ptim. TikTokda akalar Qo'qon o'ptim. Tinchmisiz? Qalaysiz? Hop. Bu urug' ekanda, ha? Ay jonivor, nechi pul? 15 million so'm kami bor, ha? Oho, korobkani kattalik. O'zi kichkina endi buzov olganda, hali katta siyri borlar olsa, ha? Maza qilib yuboraveradi. 15 million so'm kami bor. Buqamisan buqa, akalar sifat qarang. Sigiri bor odam olsa yutdi bu molni. 11 qilyapti. 11 million so'm. Arzon 11 ga. Akalar zo'r ekan, ha? Voy jonivor, ishqibozga nomer qoldiring. 91lik 91lik 141 141 75 70. 75 70. Jigar, shoshilib aloqaga chiqaverasiz, zo'r narsa ekan. Mana shu ukamizni endi aka Novvos bozoridan Hunajon bozoriga o'tib qoldik, uzr so'raymiz. Срочный ga o'tdikda akalar, mana shu ukamizda ikkita порода российский xunajini bor ekan, o'ta tiniqlari. Sifat ko'ryapsiz. Bo'ylari. Aka, bunisi 1.10, narisi 1.10 plus. Hop, endi российский mollar nechi puldan berib yuboramiz? Ana. Ikkalasimi? 20 kami bor. Ha, bunisi 20 kami bor, ha? Hazillashdim-da, aka. 10 millionga kichkina buzovchi beryapti. 20 million so'm kami bor, 18 million so'm kami bor. Ishqibozga nomer qoldiray. 91lik. 91lik 141. 141 75 70. 75 70 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. O'ta sifat ekan akalar. Xunajinmi? Akalar, mana haqiqiy zot. Barakasini bersin, zo'r ekan, gap yo'q. Mana bu yerda endi Xunajin bozoridan chiqib ketolmayman shekilli endi. Bu yerda oq uy nimam bor ekan. Ikkita qop qora qora kishmishlarida zo'rlaridan bor ekan akalar. Bo'ylari 1.20 ga 1.15 plus. Hop, qanchadan bular? Bular 15dan. Ikkovi ham puli bir xilmi? Ha, bir xil. 10 mana katta ham kichkina ham bir xil berib yuborsa 15 million so'mdan kami bor. Bozor qanchadan qildi? Bozor 27 qildi ekan. Ikkalasini 27 million so'mga bermaymiz. Akalar, 15 million so'mdan kami bor, 27 million so'mga bermayapti. Akalar, xunajillar. Xunaji ancha arzon ekan hozir. Yaxshi. Ishqibozga nomer qoldirak. 93lik. 93lik 949 949 25 50. 25 50 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Gap yo'q. Bitta tiniq xunajin bor ekanda, вообще sifat. Bu xunajinlar chiroylilikdan chiqib ketib bo'lmayapti. Bozordan qani Husanboyim degan chiqib ketdi. Voy, jon. Bo'yi 1.10 plus. Nechi pul? Hozir 200 ga 12 million so'm. 12 million so'mga 200 ming so'm kam qilyapti ekan akalar. O'ta sifat, tinig'idan akalar. Voy jono, Bag'dodlik o'sha mashhur Hasanboy Husanboylarimiz. Hop, ishqiboziga nomer qoldirak. 99 99lik 391 391 37 97. 37 97 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Bozorlaringni bersin, salomat bo'lasizlar. Haqiqiy o'zimizni jaydari buqa, местный. Yo'lvarishin shoxdorida. Hoji bobomdan. Hoji bobo nechi pul? 16 kami bor. 16 million so'm kam bor. 15 million 100 ming so'mga bermayapti akalar. 15 ga qo'yib yuboramiz. 15 ga bo'lsa sotib yuborasiz. Bo'yi 15 yarim. 15 yarimmi? Hop, bo'yi 1.15 plus. Ishqibozga nomer qoldirak. 90lik. 90lik 292 292 64 64 7. 77 akalar. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. Tim, qanchadan bu buqalar? Shularmi? Ha. Bularda ikkovini 33 qildi. Buqa bozorga o'tdik akalar. 33 million so'mga bermayapti. Bo'ylari 1.10 plus. Bular-chi? Bu ikkovini 33 yarim qildi. 33 yarimga qildi. Narigilar ham sizdanmi? Ha, bizdan narigilar. Bular qanchadan? Bularda 16dan qildi bozor. 16 16 million so'mdan akalar. 16 16 million so'mdan qildi akalar bular mana. O'ta polvonlar. 16 million so'mdan berilmayapti akalar. Yo'q, bu ikki arzonroq. Qanchadan? Bu ikkovini 15dan qildi. Ikkalasini 15 million so'mdan. Akalar 30 million so'm qildi. Arqa boshi butun bu zo'r narsalar. Bu ikkalasi mana 16 million so'm qildi. Buni ikkovini, ha, bu ikkovini 16 dan qildi. Bu ikkovini 33 yarim. Bu ikkovini 33. 33. Akalar haqiqatdan arzon ekan bu yigitda. Ishqiboziga nomer qoldirak. 90lik. 90lik 308 71 10. 308 71 10. Aloqaga chiqasizlar, vodiy bo'ylab dastlabki ichida nuqta orqani bilan berilaveradi. Bozorlaringni bersin, salomat bo'lasizlar. Gap yo'q, zo'r. Gavdasi katta akalar, bo'yi 1.20 ga qarab ketdi. Sifatni qarang. Yo'g'on narsa, oyoq qo'li butun. Shvedga tortyapti akalar. Endi bozorda mol akalar. Mana bular. Aka, nechi pul mana shu? Uni 17 yarim. 17,5 qilyapti. 17 million 500 ming so'mga bermayapti akalar. Bularni-chi? Bularni 16,5 dan. Akalar 16,5 dan kattagina moli 1.15 dan bo'ylari. Yaxshi narsalar ekan. Gap yo'q. Baquvvat narsalar ekan. Aka, ishqibozga nomer qoldirak. 90lik 292 292 37 37 70 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Zo'r. Akalar, zaryadimiz ozgina qolibdi, o'sha hisobiga katta-katta ko'rsatib o'tamiz. Erali polvondan buqalarimiz. Yaxshi. Endi assalomu alaykum. Tez tez narxlarni aytib, Uyimizsiz. Buna savdolashadigan 18 milliondan kam bor, 7 tasi bir joyga. 18 million so'm. Bular yemay uncha yeb turgan Yeb shekilli turgan aka, bir joyda turgan. Mana. Bo'ylari 1.15 standartga beraverasizmi? Beraveramiz. 1.15 dan standartda 7 bosh 18 million so'mdan kami bor. Kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabki nima qilamiz? Qilib beraman. Qilib beraverasiz? Beraveramiz. Ishqibozga nomer qoldiring. 90 90lik 565 565 60 00. 60 00 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Buqalar chempiondan. Bozoringiz bersin uka. Gap yo'q, zo'r. 5 ta savdo bo'lyapti ham ikkitasini. Qaysi biri? Nechi pul? 45 million so'mga ozgina kam bo'lyapti. Akalar, paltarashka buqalar. Bo'ylari 1.25. Yengil 30 atrofida. 25-30 atrofida akalar. 45 million so'mga ozgina kam. Bularni qanchadan qildi bularni? Aka, endi bezovta qilib qo'yamiz 1 minut. Aka, 1 minut bezovta qilaman sizni. Narilarni qanchadan qildi? Birinchidan bilmayman aka, Aha. Aha, bu ikkalasi. Yerini 21,5, Aha. bunisini 20,5. Bunisi 20 million 500 ming so'm, bunisini 20 million 500 ming so'm. Bularini 45 millionga ozgina kam qilyapti. Realni akamiz savdo qilyapti hozir. Ishqiboziga nomer qoldiring. 91lik 685 685 78 78 89 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. Mana semental buqani o'ta udari. Rossiyskiy ola qorasi bilan buni. Buni qancha qildi aka? 24 million so'mga bermayapsiz, sementaldichi. Simental 32. Sementalni 32 million so'm qilishyapti akalar mana. Sifati qarang. Ha, jonivor. Maza qilib boqadigan narsa ekan akalar, unga qarang. Zo'r ekan ammo sifat. Tozasidan ekan ha? 32 million so'mga bermayapsiz, qancha narx aytyapsiz? 35 million so'm, bo'yi 1.25 akalar. Atrofida. Yo 1.25, 30 deb yuborsa yolg'on bo'lmasin. 25 ga olaversin sohibjon. 25 ga olaversin. Bir desangiz ham sizniki. Udar u. Hop. Ishqiboziga nomer qoldiring. 90lik 90lik 362 362 27 27 23. 23. Akalar, bizni lafzimiz uchun egasi xo'p dedi, oshiq bo'lishi ham mumkin. Endi bular o'lchagan bo'lishi ham mumkin. Lekin men 1.25 plus dedim. 1.25 plusga olaverasizlar. Nomerda aytdik a? Ishqibozlari aloqaga chiqaverasan. Bunaqa semental kamdan kam bo'ladi. Voy, jonivor. Zo'r ekan, bozorini bersin. Gap yo'q. Hop. Endi bunisi nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? 25 deyapmiz, kam bor. Sal kelishtirib ayt, jigar. 24 Bozor qancha qildi? 26 aka. Ha, 21 ga bermadingiz. Akalar 21 million so'mga bermayapti. 24 million so'm kami bor ekan. Ishqibozga nomer qoldiring. 88lik 88lik 205 205 55 15. 55 15 aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. Va, mana bu nima deyapti bu? 22 million so'rashyapti. Bu angusga Chorni pyostramikan bu? Angus oyoq qo'li juda boshqacha uzun ekanda. Voy jon. Sifat qarang, sifat. Nomer aydim bu qo'ygan. Narxi nechi pul? Bo'yi 1.15, ha? 25 kam. 25 million so'm kami bor, bozor qancha qildi? Savdo qilib olishaveradi. Savdo qilib olishaveradi. Ishqibozga nomer qoldiring. 91lik 91lik 651 651 58 58 20. 20 aloqaga chiqaverasizlar. Buqa chempion ekan ammo. Voy jonivor. Sifat qarang, a sifatni. Voy jonivor. Gap yo'q. Gap yo'q. Zo'r ekan ammo. Assalomu alaykum aka, tinchmisiz? Buqa boshqacha, ha, nechi pul ekan bu? Semental gibrid 28. Sementalga gibrid. Ko'rsatim. Sementalga gibrid. Akalar mana. Vahshiy baquvvatidan. Yo'g'on narsa ekan. Assalomu alaykum. Akagina omonmisiz? Tinchmisiz? Ha, rahmat. Aka, nechi pul buqa? 28 kam bor deyapti. Bozor 25,5 deydi. Bo'yi ham 1.25 plus, ha? Mana u yoqqa beryapti. Hop. Jasmin menga ber deb totqilay turgan nechi pul? 25,5 tortib. 25,5 ga bermayapsiz. Bermayapti. Qo'shilsa sotasizmi? Ishqibozga nomer qoldiring. 90lik. 90lik 856 856 57 36. 57 36. Akalar, mana bunaqa zotli buqoqlar turganlar olsin, maza qilsin. Uyda baqqan molaga mehr tushib qolgan ekan, bergisi kelmayapti. Ber. O'sha endi hali uyda boqqan molini jecha nima qiladi-da? Polvon ekan ama. Zo'r ekan ammo ko'chati zo'r ekan. Zo'r. Barakasini bersin, olgan odam maza qilsin. Gap yo'q. Ammo Mahmudjon akam olib qo'yadi-yu hozir buni. Ha. Yo'q, baqib ham boraveradi-da Mahmud aka. Zo'r ekan, gap yo'q. Ha, jonivor, buzov-da, buzov mana o'ynayapti. O'ynab qo'yyapti. Ha, zo'r narsa ekan ha. O'zini ko'rsatishdi ularga. Buzovchi ekanda bu o'ynayapti. Gap yo'q akalar. Arzonda ha, zo'r narsa ekan. Biri 40 45 atrofida akalar, rossiyskiy sementallar. 40 45 atrofida. Hali boru sal boshqacharoq, красный пестрami? Красный пестра desalar ham bo'laveradi. Rossiyskiy semental deyapmiz-ku. Rossiyskiy semental bo'lmashi ham mumkin, красный пестра bo'lishi ham mumkin. 67 million so'mga bermayapti akalar, gigantlar. Aka, nechi pul narx aytyapsiz o'zi? 85 million so'm kami bor, bozor 67 million so'm qilyapti. Qo'shilsa sotasizmi? Ishqibozga nomer qoldirak. 97lik 210 0043. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Voy jonivorlar, zo'r ekan ammo bu qolar. O'ta udor. Gapi yo'q, bozorlaringni bersin. Bosib qo'yinglar. Rosa baqiydigan joyga kelibdi. AMA ey. Voy jonivorlar. Gapi yo'q akalar. Zo'r. Mana semental to'qol varianti. Endi nech pul hozir realni qancha qilib turganini bilmayman. Hozir akalar 50 million so'mga bermay turibdi. Semental buqamiz. Vashi ajoyib. Voy jonivor, 50 million so'mga bermayapti ekan. Hozir savdosini bilmayman lekin. Akalar, sementalga nomer qoldiramiz, zotga, zotga boqaman deganlar akalar. Taroziga totib ko'rdingizmi? Qancha chiqdi? 706 kilo chiqdi. Hali buzovcha va. Aka, ishqibozga nomer qoldiring. 90lik 916 75 01. 75 01. Akalar, aloqaga chiqaverasiz. Semental buqa tozasi. O'ta chempion akalar mana. 50 million so'mga to'xtabdi akalar. Hozirgi paytda 706 kilo chiqdi, buzovcha ekan hali. Bozorini bersin, gap yo'q.